Ayşe bilen ko'rishga ruxsat beraman. Lekin undan oldin senga bir vazifa bermoqchiman. Lekin sen u bilan o'ynashmagin. Ko'p narsa qildingiz. Lekin o'zingiz sezmayapsiz. Nega menga hamma gaplarni rost aytishni xohlamayapsiz? Men unday qila olmayman, Zaynab. Sevinchga uylanishni umuman xohlamayman. Hammasini bilasan-ku, Sevinch. Hammasini aytib berganman-ku. Nimani gaplashamiz yana? Aytgancha. Umarni topdim. Juda ham qiyin bo'ldi. Nima qilyapsan, Zaynab? Nega narsalarni yig'ishtiryapsan? Endi bu yerda ishlamayman. Nimaga? O'zim xohlamayapman. Charchadim. Menga rostini ayt. Qo'lim qo'yib yuboring. Sevinch xoladimi deyapman senga. Yo'q dedim, eshitmadingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi qizim? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Umar bilan muammolaringni hal qildinglarmi? Xudo xohlasa hal qilamiz, oyi. İlohim, ilohim hal qilgan bo'linglar qizim. Siz haq ekansiz, oyi. Aytganlaringizni o'ylab ko'rdim. Xatolarimni ham tushundim. Qizalog'im, eng to'g'ri yo'l shu. Baxtli bo'lish uchun kurashish kerak. Xo'p, menga nimaligini aytasanmi? Bu yerdan ketaman. Endi ishlashim uchun sabab qolmadi. Yaxshi-yu, lekin nega bunaqa ketyapsan? Sizga hisob berishga majbur emasman. Ketishingga yo'l qo'ymayman. Menga hammasini aytasan. Sevinch nima dedi? Siz bilan bo'lgan muammolarini aytdi. Sizga aytgandim. Unga yaxshi munosabatda bo'ling degandim. Men seni sevaman, Zaynab. Sevinch nima emas? Lekin men sizni sevmayman. Yolg'on gapiryapsan. Yolg'on emas, haqiqat bu. Nega sizni sevishim kerak? Kimnidir sevish kerak bo'lsa, borib Murod akani sevaman. Meni jahlim chiqarish uchun aytyapsan bularni. Nima deb o'ylaysiz, o'ylayvering. Qoching yo'limdan. Menga rostini ayt. Sevinch senga nima dedi? Shoshmagin Umar. Meni taniysanmi? Yo'q. Ammo men seni kimligingni bilaman. Sen Sevinchni yordamchisisan, shunaqami? Ha? Ha. Siz kimsiz? Hozir senga bir nechta savol beraman. Faqat aldashni maslahat bermayman. Siz kimsiz deyapman? Buna ahamiyati yo'q. Savollarimga javob ber, bo'ldi. Sevinchdan bekitib Umar bilan birga ish qilganingni bildim. Gaplashib turganingni eshitdim. Nima xohlaysiz mendan? Umar bilan nima ishlar qilyapsan? Sevinchdan nimani berkityapsan? Ayt.
Menden Umar masalasini surishtirmaslikni aytdi. Senga Umar nega qarshilik qildi? Xo'sh, bundan unga nima foyda? Bilmayman. Menga faqat Sevinch xafa bo'lmasligi uchun aytgandilar. Bunaqa emas. Boshqa nimadir bo'lishi kerak. O'ylab ko'r. Meni bilganim faqat shu. Sen Zaynabni, Umarni eski sevgilisi ekanligini tushundingmi? Yo'q. Ahmoqmisan? Qanday qilib sen buni bilmasliging mumkin? Aka, iltimos, meni o'z holimga qo'ying. Bo'pti, ketishing mumkin. Lekin bu o'rtamizda bo'lgan gapni hech kim eshitmasin. Bor. Xo'p. Oyi, sizningcha mana bu joy to'yimiz uchun yaxshimi? Qani? Menimcha ham ajoyib. Hammasidan eng qulayi mana shu joy bo'ldi. Umar akam bilan ham gaplashdim. Ularga ham yoqsa, keyin to'y kunini belgilaymiz. Mayli qizim, ilohim xayrli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Baxtli bo'linglar qizim. Rahmat. Bo'ldi. To'ydim. Sizdan ham, sizning munosabatlaringizdan ham to'yib ketdim. Bo'ldi, yetar endi. Aslida men sendan to'ydim. Mendan nimani yashiryapsan? Hech narsa yashirmayapman. Ochiq-oydin aytayapman, sizni sevmayman. Ishonmayman. Qo'rqqaning uchun shunday deyapsan. Ishonasizmi, ishonmaysizmi, menga umuman qizig'i yo'q. Boshidan buyon sizdan foydalangandim. Muroddan qutulish uchun qildim hammasini. Lekin siz meni sevib qoldingiz. Demak, hammasi o'yinmidi? Albatta o'yinida. Siz nima deb o'ylagandingiz? Meni hech ham sevmaganmisan? Oldinlari sevgandirman. Lekin endi sevmayman. Siz sevgingizni ham, o'tmishingizni ham qumsab qolishingizni bilmagandim. Siz sevinchni sevasiz. Men o'z tuyg'ularimni yaxshi bilaman. Meni qiziqtirmaydi. Meni qalbimda sizga o'rin yo'q. Sizni sevmayman. Men Murod aka bilan oila qurmoqchiman. Nimalar deyapsan? Murod akaga turmushga chiqaman. Xuddi siz Sevinchga uylanmoqchi bo'lganingizdek. Sen yolg'onchisan. Menga bunaqa gaplaringizni gapirmang. Sendan nafratlanaman. Ajoyib. Men ham sizdan nafratlanaman. Qoching yo'limdan. Ketishim kerak. Qoching dedim. Thank you.
Nazım! Bir kaçık. Nema gap, tinçliği mi? Nema buldu? Nige geldin? Azım, senden bilişim kere bugün cüda muhim narsalar bor. Lekin, doğrusunu aytasan. Odamni hijolatga qo'yibsan. Sen nima so'rasang, men barini aytganman-ku. O'zingni ahmoqlikka solma. Bundan oldin so'raganimda aytmaganding. Yana so'rayman. Bu safar ham aytmasang, oxirgi kuning bo'ladi. Nimani bilishni xohlaysan, tushunmadim. Zeynep'ni tanıyorsan mı? Tanıyım ben. Umar'ını otmuşdaki muhabbeti Zeynep mi? Cevap ver! Umar bilen nimaga kelishgansan? Aytaman, lekin... Sen beni Umar'dan humoya kılasan mı? Yaxşı. Men şundağım hammasını bilemem. Fakat anıqlaş çünkü geldim. Umar, Zeynep'nin sevgilisi, doğru mu? Sen beni yanımda kegen gününü esleysen mi? Eşikten kirganingda içkarida Umar bilan Zeynep boradi. Seni o'sha kuni menga aytishgan edi. Keyin meni ham olib ketishdi. Ular o'sha kuni kelishmaganda edi. Senga hammasini aytib berardi. Keyin ular bu gapni senga aytmasligim uchun menga tahdid ham qilishdi. Ablaklar. Ma. Shuguna mı? O'chir ovozingni. Bu senga ko'plik ham qiladi. Asabimga tegma. Agar yana boshqa narsalarni ham bilmoqchi bo'lsang, pullik, menga aytaver. Hammasini yes qilaman. Ko'zingni kattaroq och. Biror nima bilsang, shu zahoti yonimga bor. Bo'ldi, bo'ldi. Meni kelganimni hech kimga aytma. Ahmoq. Mayli, yaxshi bor. Thank you.
Qalaysan Ali? Yaxshiman opa. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Bo'ladi. Xudoga shukr, hammasi iziga tushib ketdi. Umar aka ham Oysha bilan ko'rishimizga ruxsat berdilar. Ko'rdingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi degandim-ku senga. Lekin hali sal ertaroq. Umar aka fikrlarini o'zgartirmaydilar deb umid qilaman. O'zgartirmaydilar, qo'rqma. Oysha qalay? U ham sendek xursanddir. Ah, u ham yaxshi yuribdi. Siz bilan tanishmoqchi Oysha. Biror kun tanisharmiz. Yo'q, hozir tanishmoqchi opa. Agar vaqtingiz bo'lsa, bizni ana u yerda kutib turuvdi. Xohlasangiz chaqiraman. Yo'q. Hozir. Mayli. Oysha, kelaver. Xo'p, hozir boraman. Ko'p kuttirib qo'ymadimmi? Men ham hozir keldim. Bugun nimalar qilasan? Sizni anchadan beri bunaqa xursand ko'rmagandim. Yaqinda to'yimiz. Xursand bo'lishim tabiiy. Unda tezroq to'y kunini belgilaylik. Hamma mendan so'rab yotibdi. Ularga javob berishdan charchadim. Qali, o'zingiz ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi yuribman. Ke. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oysha tanish, bu opamlar, Zaynab. Xursandman. Xursand bo'ldim, Zaynab opa. Ismingizni Ali akadan ham, akamdan ham ko'p eshitganman. Siz bilan tanishish bugunga nasib qilgan ekan. Men ham sen haqingda ko'p eshitganman. Murod nega kelibdi? Biron nima dedimi? Aytmadi aka. O'tib ketayotganda kirib o'tay debdi. Oysi haqida biron nima demadimi? Yo'q, hech narsa demadi. Murod onasiga tegishli bo'lgan haqiqatlarni bilmaydi. Va bilib qolmasin, Usmon. Yo'q aka, men hech kimga aytmayman. Bo'pti. Yana nimadir eshitsang, menga aytasan. Xo'p bo'ladi aka. Opa, xudo xolisi hammamiz baxtli bo'lamiz. O'zingiz ishlaringiz qalay, opajon? Akam bilan oranglar yaxshimi? Men ishdan bo'shadim, Oysha. Nega? Shu boshqa qiladigan yana ishlarim bor edi. Akam bizga Sevinch opa bilan sizning iltimosingizni deb uchrashib turishimizga ruxsat berdilar. Yo'g'i. Ular ruxsat bergan sababi sizlarni sevgilarga ishongan. Nima bo'lgan taqdirda ham bir-biringizga bo'lgan sevgingizdan hech qachon voz kechmang. Umar aka, biram xursandman. Nihoyat siz bilan baxtli bo'lamiz. To'yimiz sanasini kechki payt ovqatda aytamiz. Dadam bilan gaplashdingmi? Gaplashdim. Dadam ham keladilar. Hammamiz yig'ilamiz. Ketdi kunda. Thank you.
Menga qara. Yaqinlashma. Baqirma, o'chiroq ozing. Oyi. Baqirma dedim sen. Seni qiziqtirmasin meni. Deme oyimga. Qoching. Deme. Bolam. Tirrancha, aralashma. Yo'q, qol bu yerdan. Men senga nima degan? Hozir chaqiraman kimdir, yaqinlashma. Ket. Oyi. Men xohlamagandim. Qoch. Qoch. Oyi, yo, siz tashib keta olmayman. Murodjon, yo'lim chiq. Yo, oyi, yo, siz tashib keta olmayman. Ket. Bor. Oyi. Ket dedim. Qoch tezroq. Murod. Oying dadamga hammasini aytdilar. Men eshitib qolib shu yerdaligingni taxmin qildim. Sizni hech kim kuzatmadimi? Xavotir olma, ehtiyot bo'ldim. Vaziyat qanday? Seni hamma qidiryapti. Bu yerdan ketishingga hammasini tayyorlab qo'ydim. Qanday qilib? Bu bilan chet elga chiqishim mumkin. Dadamni pullardan olib turdim. Rahmat aka. O'zingni asragin. Sizni.
Men ketdim. Oyimga qarab turing iltimos. O'tmishingizni eslayapsizmi? Ha. Akam bilan gaplashgandim. Bu yerga keldilarmi? Yo'q. Qo'ng'iroq qilgandilar. Nega ular bilan tez-tez ko'rishib turmaysizlar? Oranglar nega yomon? Chetel deligimda ko'rish olmagandik. Keyin oradan yillar o'tdi. Qaytganimda esa u meni yerlardan ketishini xohladi. Meni jinoiy o'tmishim o'ylamish shaniga dog' chirarmish. Nima bo'lgan taqdirda ham sizlar ukasizlar. Siz ularni ukasisiz. Ko'rish turishingiz kerak emasmi? To'g'ri. Ammo ularni hech ham tushuna olmayman. Dadam o'lganlardan keyin u birdan boyib ketdi. Menga hurmatsizlik qila boshladi. Qachon o'zini to'g'irlab olsa o'shanda ko'rishamiz. Bula, oyizlami? Ko'rsam bo'ladimi? Juda chiroyli bo'lgan ekanlar. Senga o'xshab. Meni bunchalik yaxshi ko'rishingizning sababini endi tushunyapman. Seni birinchi ko'rganimda yo'q. Ko'nglimga yaqin olgan edim. Buni sababini esa o'zim ham keyin bildim. Endi seni ham ko'rding. Bugun kechki ovqatga taklif qilinganmiz. Qanaqa kechki ovqat? Muhim uchrashuv ekanligini aytishgan edim. Men nimagadir borgim kelmayapti. Yo'q, bo'lmaydi. Bu juda ham muhim. Ha, aytgancha, senga bir narsa aytish esimdan chiqibdi. Nimani? Zaynab endi men bilan ishlamaydi, ishdan bo'shadi. A, rostdanmi? Hmm. Nima bo'pti?
Bilmiyim ben, çerçeğe etkenmiş. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm dede. Zeynep kalıysam. Yaşım sen Sevinç. Yaxşı mısınız? Yaxşı oturursunuz mı? Rahmet. Hoş gelmişsiniz. Sizlerle bunda bahtlı görüp durganımdan xursand ben. Biz doim bahtliyiz. Doğru mu azizim? Hey aka, nima qilib turibsiz bu yerda? Hey, chiqing, chiqing. Keting. Qizimni kutib turibman. Qanaqa qiz? Keting dedim sizga. Keting. Qizim deyapman-ku senga. Aka, boring keting. Yo'qoling. Zeynep endi sende ishlamasmish. Qanday qilib uni ishdan sovutding? Buni Zeynepdan so'rash kerak, Murod aka. Ha. Hech narsa bo'lgani yo'q. Shunaqa bo'lgani yaxshiroq deb o'yladim. Ishlash menga emas ekan. Oson emas. Bir o'zing ham shuni bilgin degan edim. Ha. To'g'ri aytgan ekansiz. Hozirdan xursand bo'lmang dedi. Zaynab boshqa ish qilishi mumkin. To'g'ri aytasan, Sevinch. Balki sen bilan biror ish boshlarmiz. Bo'lishi mumkin. Ha, aytgancha, biz to'yini kunini belgiladik. Ha, belgiladik. Tez orada to'yimiz bo'ladi. Tabriklayman. Rahmat. Baxtli bo'linglar. Rahmat dada. Meni tabriklayman. Rahmat Zayna. Nega keldingiz? Sevinch ko'rib qolsa, sizdan jahli chiqadi. Boring yoniga. To'g'ri aytasan, hozir qaytaman. Lekin bir narsani aytishim kerak. To'yimizni eshitib, nega xafa bo'lding?
hayran kaldın. Xursand bo'lasan deb o'ylagandim. Xafa bo'lganim yo'q. Aksincha, juda xursand bo'ldim. Rostdan ham sevishimga ishondingmi Zaynab? Senga aytganlarim hammasi yolg'on edi Zaynab. Shuni bilib qo'yishingni xohlardim. Nimalar deyapsiz? Sen meni sevish sevmasligingga qiziqdim. Shuning uchun senga sevgi izhorlik qilgandim. Bildingmi? Siz meni aldamoqchi bo'lyapsizmi? Juda yaxshi. Telbalarga o'xshab gapiryapsiz. Sizga yarashmaydi. Menga hamma narsa yarashadi. O'zingizni aldamang. O'zingizcha mag'rurlanmang. Shundoq ham hammasi tugadi. Shunchaki men seni o'zimga bog'lamoqchi bo'ldim. O'tmishimizni eslatib yana bir marta seni o'yin qilmoqchi bo'ldim. Afsuski, o'shanda ham menga shunday ishongandim. Balki hozir ham xuddi shunday qilayotgandirman. Sen meni uchun shunchaki o'yinchoqsan, Zaynab. Sendek xonimchaga bunday qiliqlar yarashmaydi. Yaqinda boy badavlat Murod akaning xotini bo'lasan. Albatta tegaman. Bo'pti. Senga tuganmas baxt tilayman. Yordam kerak bo'lsa, tortinmay aytaver. Siz o'zingizni to'yingiz bilan ovora bo'ling. Men o'zimnikini o'zim hal qilaman. Bo'pti. Yaxshimisan Sevinch? Ha. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Biror nima bo'ldimi Bakir aka? Umar haqida sen bilmaydigan narsalar bor. Nima ekan? Umar, o'tmishda kimni sevganini bilasanmi? Jim bo'ling Bakir aka. Eshitishni ham xohlamayman. Tushundingizmi? Agar meni ozgina bo'lsa ham yaxshi ko'rsangiz, bu haqida boshqa og'iz ochmaysiz. Kelishdikmi? Sen tushunyapsanmi, Sevinch? Umar seni sevmaydi. Tushunyapsanmi? Xato qilyapsan. Haddingizdan oshmang Bakir aka. Siz o'zingizni ishingizni qiling. Bo'lmasa qattiq xafalashib qolamiz. Ketdingmi? Ketdik. Ketdik.
Agar men Murod akaning yonida bo'lmaganimda men bilan uchrasharmiding? Albatta uchrashardim. Nega uchrashmas ekanman? Sizga nisbatan hech qanday adovatim yo'q. Bolaligimizdan birga o'sganmiz. Siz men akamsiz. Faqatgina akangman. Albatta, faqat shu. Boshqa nima ham bo'lishi mumkin bakir aka. Men uchun bundan ortig'i bo'la olmaysiz. Biz siz bilan shunchaki aka singilmiz. Umar aka, sizga bir gap aytsam, jahlingiz chiqmaydimi? Yo'q, nima ekan? Men bilan oila qurmaysiz deb o'ylagandim. Aytgan fikringizdan qaytasiz deb qo'rqgandim. Hatto biror bir boshqa qizni yaxshi ko'rasiz deb o'ylagandim. Shuni qasam bo'lar ekan, Sevinch. Qayerda olasan bu gaplarni? Hatto Zaynabda ham ko'ngliz bor deb o'yladim. Nimalar deyapsan, Sevinch? Jahlingiz chiqmasin dedim-ku. Boshqa eshitmay bunaqa gaplarni. Qayerdan bilay? Bunday o'ylab qaraganda chiroyli ayol bo'lsa. Endi nima bo'lganda ham Zaynab meni kasbdoshim. Faqat shu xolos. Mayli, xo'p. Lekin siz har doim kulib yuring. Menga qovog'ingizni soming. Bo'pti, xo'p. Nima xohlaysiz? Qanday topdingiz meni? Qizim. Sizni qiziz emasman. Men seni otayman. Eslolmadingmi qizim? Bir zamonlar otam edingiz. Endi unday emas. Sizda otam yo'q meni. Meni kechirishlaringni istayman. Nega kechirishimiz kerak? Sizni deb butun oilamiz yo'q bo'ldi. Qaysi yuz bilan oldimga keldingiz? Nima desang ham haqsan. O'zim o'tmishda juda ko'p xatolar qildim. Pushaymonman qizim. Qaytib oldimdan chiqmang. Men sizni deb onamdan ayrildim. Men bunaqa bo'lishni istamagan edim. Uzoq yillardan buyon ukamni ko'rmadim. O'lgan deb yurdim. Men bunaqa bo'lishni xohlamaganman. Juda ko'p. Ko'p azob chekdim. Iltimos, o'tmishda bo'lgan gaplarni unutaylik, qizim. Keting bu yerdan. Sizni ko'rishni xohlamayman. Meni sizlardan boshqa hech kim yo'q. Keting. Keting dedim.
Senga nima kerak? Muhim emas. Ketdik. Pul so'rayaptimi sendan? Bakir pul beror. Ma. Yo, yo, kerak emas. Nima, bergan pulim yoqmadimi? Qo'shib ber ozgina. Ko'proq ber. Ol. Bundan ortiq ololmaysan. Olma buni. Ketdik Zaynab. Tinchlikmi? Men hozir kelaman. Qayoqqa bormoqchisan? Yana pul bermoqchiman. Zaynab. Siz. Ha. Men tilanchiman. Bir umr men odamlardan pul olib yashadim. Iltimos. Qaytib oldimdan chiqmang. Men o'zim sizni topaman. Va'da berasan? Ha. Mana buni oling. Endi ketsak bo'ladi. Bu marhamatini sababi nima? Bir bechora odam. Xursand bo'lsin dedim. Aka. Meni biroz ishim bor. Ruxsatingiz bilan. Uyga kechroq boraman. Boraver.